sınırsız rashk jinoyatga sabab bo'ldi. Ko'rib ko'rdingiz? 3 nafar fuqaro is gazidan zaharlanib vafot etdi. Ikkita yurg'ochilar Giyohvandlik jarlik sari yetaklaydi. Afsusdaman, tomorqamga qaramaganim aybimmi? Buxoroda dollar furushlar qo'lga olindi. 3000 AQSh dollarini 32 million 430 so'mga sotib olgan vaqtida ushlangan. Vafo sadoqat tushunchalari. U bor joyda faiz baraka ham bo'ladi. Biroq shuni unutmaslik kerakki, gumon sabab turli shubhalarga borib, jahlni jilovlay olmaslik kishiga qimmatga tushishi mumkin. Namanganda er noo'rin rashk sabab bolalarning onasini pichoqlab qo'ydi. Afsus o'rtada farzandlar onasiz qoldi. Ota esa qilgan qilmishi uchun jazo olishga mahkum. Tafsilotlar navbatdagi lavhada. Xato qilishdan hech kim xoli emas, biroq undan to'g'ri xulosa chiqarish muhimdir. Chunki xatolar bizga aslida dars bo'lishi kerak. Ammo afsuski, oramizda jahlini jilovlay olmaydiganlar ham bor. Oliy ma'lumotga ega 5 nafar farzandning otasi muqaddam sudlangan fuqaro yana bir jinoyatga qo'l urdi. 2021 yilning dekabr sanasida jinoyat ishlari bo'yicha Norin tuman sudida qotillikka qo'l urgan fuqaroga nisbatan ochiq sud majlisi o'tkazildi. Holat yuzasidan sudlanuvchi va guvohlar fikri tinglandi. Sönkede pırçetke turgan eken kiyin uyunu yıkıştırıp gördük. Oşandan alıp kiyip kirgen. Daha bu doğru. Pırçetke mi ne kirgen eken hiç geldi. Bu ballara maşana dedi. Janjalning kelib chiqishiga o'rinsiz rashk sabab bo'lgan jinoyat sodir etilgan sanada sudlanuvchi safarga ketishini aytib marhuma ayoldan pasportini topib berishni so'ragan. Bir necha bor izlangan pasport hadeganda topilmaydi. Ayol tumandagi tikuvchilik sexida chevarchilik faoliyati bilan shug'ullanib kelgan. Sudlanuvchi rafiqasini tikuvchilik sexi yonida joylashgan novvoyxonadagi ishchi bilan ishqiy munosabatda bo'lib kelgan deya gumonga boradi. Chevarxonada yotmadingizmi? Chevarxonada yotmadingizmi? Men bilan ko'rishdingizmi? Ko'rishdim, lekin yotmayman. Siz qayerda edingiz unda? Nimaga men chevarxonaga kirib 10 minut o'tirdim, nima ko'rishmasdingiz? Sudlanuvchi rashk tufayli yashash uyidan o'zi bilan olib chiqqan oshxona pichog'ini turmush o'rtog'ining tanasiga bir necha bor jarohat yetkazadi. Tibbiy tahlillar natijasiga ko'ra, marhumada o'tkir ichki va tashqi qon ketishi, o'tkir yurak qon tomir va nafas yetishmovchiligidan kelib chiqqan tanasida ko'plab sanchilgan, kesilgan jarohatlari mavjudligi ko'rsatilgan. Jinoyat ishlari bo'yicha Norin tuman sudi tomonidan Sulaymonovga jinoyat ishi mazmunan ko'rib chiqilib, u O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasining 1-qismida aybli deb topilib, 13 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Arzimas rashk sabab bugun qotillik tamg'asini olgan otaning qilmishi tufayli afsuski begunoh farzandlar jabr ko'radigan bo'ldi. Bu kun xulga Xorij valyutasini milliy so'mga almashtirish uchun hozirda barcha sharoitlar bor. Aholiga qulay joylarda bankomatlar qo'yilgan bo'lishiga qaramasdan dollar furushlar qora bozor faoliyatini yashirinib bo'lsa-da, afsuski davom ettirishyapti. Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti Buxoro viloyat boshqarmasi xodimlari joylardagi ana shunday qora bozorlar faoliyatiga chek qo'yishmoqda hozir shu haqda. Departamentning Shofirkon tuman bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Vobkent tumani Ziyo ko'chasida joylashgan savdo do'konida 1988 va 85 yillarda tug'ilgan Vobkent tumanida yashovchi fuqarolar til biriktirib, qonunga xilof ravishda Shofirkon tumanida yashovchi fuqarodan har bir AQSh dollarini 10820 so'mdan hisoblab, jami 3000 AQSh dollarini 32 million 460 ming so'mga sotib olgan vaqtlarda ushlangan. Mazkur pul mablag'lari ashyoviy dalil sifatida olib qo'yilgan. Shuningdek, departamentning Jondor tumani va Buxoro shahar bo'limlari, Buxoro viloyat bo'yicha Milliy gvardiya boshqarmasi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda Buxoro shahrida yashovchi 1974 yilda tug'ilgan fuqaro Buxoro shahridagi markaziy dehqon bozori hududidagi 2-chi sonli savdo do'konida Shofirkon tumanida yashovchi fuqarodan qonunga xilof ravishda har bir AQSh dollarini 10810 so'mdan hisoblab, jami 3000 AQSh dollarini 32 million 430 so'mga sotib olgan vaqtida ushlangan. Ko'zdan kechirish jarayonida yonida 2 million 230 ming so'm miqdordagi pul mablag'lari qonunga xilof ravishda muomalaga kiritish maqsadida saqlab kelinayotganligi aniqlanib, jami 34 million 660 ming so'm pullar ashyoviy dalil sifatida olib qo'yilgan. Mazkur holatlar yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 177-moddasi 2-3 qismlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu kun Zaloloq Do'qul va Bosnabiyev, Buxoro.
İstemol qilgan odamni aqli hushini oladigan, jinoyat ko'chasiga yetaklaydigan, oilasi, yaqinlaridan ajratadigan giyohvandlik vositasi taqiqlangan bo'lishiga qaramasdan uni yetishtiruvchi, sotuvchi va oluvchisi hamon uchrab turibdi. Ana shundaylardan biri Farg'ona viloyatida qo'lga olindi. O'tkazilgan tezkor tadbir davomida 54 yoshga kirgan fuqaro o'z xonadonida giyohvand o'simlik yetishtirayotgani ma'lum bo'ldi. Muxbirimizning hozirgi lavhasi orqali uning tafsilotlarini e'tiboringizga havola etamiz. 54 yosh. Bu yoshda odam aqli raso shaxsga aylanadi. Oq bilan qorani ajrata olish imkoniyati ortadi. Ammo Farg'ona viloyatining Farg'ona tumanida istiqomat qiluvchi Vosil Mahmudov aynan mana shu yoshda yashash xonadonida giyohvand modda yetishtirishdek jirkanchlikka qo'l uribdi. Mahmudov muqaddam 2019-yilda ham xuddi shunday jinoyat bilan sudlangan, ya'ni yashash xonadonida nasha giyohvandlik vositalarini parvarishlab, ekib, undan tashqari saqlaganligi uchun ozodlikdan cheklash jazosi tayinlangan va bu jazodan shartli ravishda ozod qilingan paytida yana qasddan yashash xonadonida 2 tup nasha giyohvandlik o'simligini parvarishlab ekib kelganligida aniqlangan Farg'ona tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan. Hayot sinovlariga mardona turish matonat asli. Ota oilaning ustuni, erkak degan nomga munosib bo'lish o'rniga tashvishlarni jirkanch illatlar bilan yengishga urinishi xato. Qo'l urib qo'ygan ishining bugungi tashvishlardan behalovat sudlanuvchi bilan suhbatlashib, pushaymonligiga guvoh bo'lish mumkin, ammo endi kech. Oldin iste'mol qilgan edim. Narkologiyaga yotib 83 kun yotdim. Davolanib chiqqanman. Narkologiyadan chiqib borsam, o'g'lim Rossiyaga ketib qolgan ekan. Qo'qsoq o'g'lim o'tib qoldi. Tomorqaga qaragan vaqti bo'lmadi. Keyin shu sentyabrda 3-chi kuni eshigim ochib berishyapti. Mana shu nazorda turar ekan mashkili. Bor qarsa haqiqatan o'sha chorog'imdan chiqdi. Afsusdaman. Tomorqamga qaramaganim aybimdi. Jinoyat ishlari bo'yicha Bag'dod tuman sudining hukmi bilan muqaddam Mahmud Vosilovning jinoiy qilmishi qonunlar doirasida ko'rilib, unga ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlangan edi. Ammo zahri qotil yetishtirishdek xunuk ishga tayinlangan jazo ishda davlat ayblovchisi sifatida ishtirok etgan prokurorni qoniqtirmagan hamda uning protezi asosida ish Farg'ona viloyat sudi apellyatsiya instansiyasida qayta ko'rildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Bag'dod tuman sudining hukmini bekor qilib, sudlanuvchiga nisbatan yengil jazo tayinlanganligi sababli unga nisbatan 3 yil 1 oy ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Giyohvandlik illat, unga ishqibozlik, xoh iste'moli bo'lsin, xoh savdosi odamni muqarrar jarlik sari yetaklaydi. Bu kun Maftuna Mamasidikova va Mirzohid Sobirov Farg'ona.